Azizlar, mana Moskva shahrida облисовка. Tugagan jarayon. Buxorolik yigitlar terganmi? Ha. Mana Buxorolik o'zimizni. O'tgan terganman. Yigitlar terganman. Mana облисовка. Juda ham ideal ishlangan. Musofirda yurgan aka-ukalarga kuch quvvat sog'lik tilaymiz. Mana bir ishlardan ko'rsatdik hozir. Ablisovga juda ham ideal chiroyli darajada terilgan. Mana inshaalloh biz ham ishimizni boshlab oldik. Moskva shahriga azizlar, hammaga rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Yangi videolarimiz faqat Moskva shahridan bo'ladi. Rahnamolarni ham chiqarib boramiz, kanalimizdan uzoqlashmang. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.